Mana bu yerda qolib ketmasin. Hammasi insonlar tushsin. Insonlar, videoni bosamizmi? Xo'p. Qanday kelishamiz? Hozir mana bu insonga qarab turamiz. Kamerani tushiramiz hammamiz pastga, pastga. Ha, hozircha tushirib turamiz. Va men qayrilib sizga qarab kuylab boshlaganimdan menga sherik bo'lamiz. Kelishdikmi? Ungacha kuylamaymiz. Qayrilganimda qo'limni bunday qilaman, kamerani ko'taramiz. Xo'pmi? Biram qayrilayotganimda siz ham bir ko'zingiz bilan menga qarab turing, yonmachasiga turing. Xo'p. Kamera yoqilgan, hammasi tayyor, 05, to'g'rimi? Hamma ko'rinyapti. Chiroqlar tayyormi? Ushlab turamiz, pastda, pastda ushlab turamiz, pastda, hamma tayyor. Xo'p. Bu qarshi biz tayyormi? Ketdimi? Bu qarshi biz Urganchga salom yo'llaymiz. Qarang, bu yulduzlar, ucha olgan odamlar, sonsiz tunu kunduzlar, Bardosh bera olganlar, cheksiz tunu kunduzlar, o'ziga sodiq qolganlar, Qarang, bu yulduzlar. Aslo tez. Ey, qarang, bu yulduzlar, Tekin kirgan, boya ko'taradi. Sonsiz tunu kunduzlar, cheksiz tunu Mayli hali. kunduzlar. Qolganlar, Qarang, bu yulduzlar. Tez kel. Insonlar. Ey! Judayam chiroyli turibdi. Xolos, tushirmay turinglar, qo'l og'rimasa. Amfiteatrga Qo'l kirasan-da, bo'lsa ko'taramiz. chap tarafgacha Chunki kelaversan, keyingi bizni ham zo'r ketadi.